Assalomu alaykum o'rtoqlar. Mana hozir YouTube kanalimizga kelgan ekan, Instagram akkauntini parolni esdan chiqarib qo'ygan. Hozir o'sha akkauntini ochib berishni ko'ramiz. Ketdi. Unchalik birinchi Instagram kirganmiz ekan, zabili parolni bitta bosamiz. Butun Instagram nickini yozishimiz kerak bo'ladi. Tak, keyin Nati akkauntni bosamiz. Nomer ulangan bo'lish kerak o'sha akkauntingizga. Mana hozir oxiri 06 bo'lgan SIM kartasiga SMS kod boradi deydi. Padaljitni bosamiz. Ana endi o'sha nomerga kod keladi hozir. Mana hozir kod keldi va o'z avtomatik tarzda yozildi. Endi sizlar bizdan novi parol yozishni so'rayapti. Oldingi eski parolni yozib o'tirish shart emas endi bitta. O'zimiz istalgan bitta parol yozib o'ramiz. Hozir parol qo'ydik, keyin padaljitni bosib o'rdik. Bunga endi xohlasangiz saqlang, xohlasangiz sechasi bosib o'ramiz. Shu bilan mana akkaunt ham ochildi. E'tiborlar uchun rahmat.